O'lsam, janozamni bulbul o'qsin. Quyib o'tgan umrim sharhini aytsin. Bardoshim haqida ashor to'qsin. Mendan norozilar fikridan qaytsin. O'lsam, janozamni bulbul o'qsin. Hayta olmay qolganim desin Allohga, salovatlar aytsin to'plab bor kuchin, bilmagan bilganim desin Allohga. O'lsam, olov tanim muz bilan yuving, toki kafanlarim ketmasin kuyib. Yuvgach, yuragimga parcha muz qo'ying, boray huzuriga ozgina sovib. O'lsam, kafanimni bulutdan qiling, yomg'irga aylansin yonsam qabrda. Qabrimni qazsangiz, sal kengroq oling, gunohkor bandagi tor go'r jabrda. O'lsam, chinor eking qabrim boshiga, toki soyasida tilovat o'qing, cho'milib yashadim ko'zim yoshiga. Yig'lamang, siz faqat salovat o'qing. Kichkina yasating qabr toshimni, Qur'on oyatlarini yozdiring o'yib. Yozmang qabr toshga umrim yoshimni, men safarga ketdim chorig'im kiyib. O'lsam, oyoq tomon, o'ng tomonimga to'rt kishi zig'irlik kursi yasating. Sog'inib kelsangiz ixlosni o'qing, qabrimni gul emas Qur'on bezasin. O'ng tarafdan keling, oyoq tarafdan, toki ko'rsin sizni ochiq ko'zlarim. O'lim haq ekanin olasizdi tan, quvonay keldi deb o'g'il qizlarim. O'lsam, yo'qlab turing, biling kutaman, chunki siz deb o'tdim o'zimdan kechib. Yo'qlamay qo'ysangiz zardob yutaman, yotaman go'rda ham ko'z yoshim ichib. O'lsam, umrim sharhin nabiralarga yashirmay, o'chirmay borini so'zlang. Intiq kutganimni ularni hamda yonib o'tgan ko'nglim zorini so'zlang. O'lsam, she'rlarimni avaylab asrang, imkonini topib topshiring elga. Bilaman, el o'qir sog'inib sevib, o'tar yozganlarim qo'llardan qo'lga. O'lsam, ahil bo'ling, mehribon bo'ling, imkonini topsangiz to'lang qarzimni. Duosini oling men sevgan elni, meros qoldiraman sizga sabrimni. O'lsam, janozamni bulbul o'qsin.